Uni qilaylik. Balchiqda ichiramizmi? Ko'klarda uchib yuribmizmi? Hech qachon unutmaylik. O'tadi. O'tadi. Qornimiz och bo'lsa, bir kun to'yadi. Ustimiz yupun bo'lsa, bir kun bitadi. Bu dunyoda bizda nima yo'q bo'lsa, u baribir bir kun bizda bor bo'ladi. Agar bu dunyoda bizda bugun nimadir bor bo'lsa, bir kun ularni hammasi yo'q bo'lishi mumkin. Qarangda, mehr berma haddan ziyoda, vaqtinchalik kayfu safo bu. Bugun otda, erta piyoda, tashlab ketar yolg'on dunyo bu. Ko'p kerilma, pastdan kelaver. Hatto senga qilar jafo bu. Ustun bo'lish bandaga emas, tashlab ketar yolg'on dunyo bu. Sendan avval, sendan keyin ham nechalarni ko'rar dunyo bu. Alloh bergan umr ham qisqa, tashlab ketar yolg'on dunyo bu. Mol dunyoni ortidan quvma, jilva qilib aldar dunyo bu. Ketar bo'lsang bir kun qabrga, bir kafanda ko'mar dunyo bu. Чётко.